Assalomu alaykum barcha barchaga. Ko'pchilik 33lik yangi kompaniya chiqqan, hamma biladi. Ko'pchilik shu narsani so'rab kelishyapti. Shaxsan o'zimdan paynet qilish har programmalari, paynet programmalari qo'shilmagan bu narsa. Shuni hozir paynet qilishni ko'rib chiqamiz shu kompaniyaga. Humanis kompaniyasi 33lik kompaniya. Qarang, Play Marketga kirasiz. Play Market. Mana. Mana bu yerga mana shu holatda chiqib turadi. Mana bu yerga yozamiz. Humanis mana. Humanis us mana. Chiqib turibdi. Humanis us chiqib keladi. Mana shu holatda установить ga bosamiz. Ya'ni skachat qiladi hozir. Skachat qilyapti. Hurmatli kuzatuvchilar, yangi kuzatuvchilar bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Komil kesh kanalida har xil qiziqarli va kerakli ma'lumotlarni kuzatib borasiz. Obuna bo'lib qo'ng'iroqchani albatta bosib qo'ysangiz, yangi videolarimiz kuzatib boraverasiz. Kerakli ma'lumotlar va qiziqarli videolarni. Mana ustanovka qilyapti. Ustanovka mana. Открытка босамыз. Мен установка кылды. Бояк админа чыкканы, телефоным вирус бомы жокмы деген нерсе шуну текшерип алды. Вирус бомы жокмы деп. Шуну админа кылып текшерма деген максатта. Карайын, тилли талла дейди. Өзбек тили. Көпчүлүк өзбекче кулай. Хоолосоз русча кыласыз. Хоолосоз инглизче мен өзбек тилин талладык. Продолжит. Razrishit ya'ni ruxsat berish. Kirish mana. Kirish degan knopka turib tepada. Shunga bosamiz. Xo'sh, telefon raqam yoki email. Mana email orqali kirsangiz ham bo'ladi. Play Market siz albatta ochilgan bo'ladi. Skachat qilgan qila oldingizmi? Значит, Play Market ochiq. Mana emailingizni qo'yasiz, o'zi chiqib keladi emailingiz. Kod bilan tasdiqlash. Bu kod qayerga yuboradi? Mana o'rta knopkani bosamiz va mana Gmail turibdi. Ana shu narsani topasiz. Gmail degan yozuvdi menyular ichidan. Mana shu Google lar turadigan joyida bo'ladi ko'pchilikda. Bosdik. Xo'sh, pochtamizga qaraymiz. Mana Humanis uzdan kelgan SMS kod mana. Mana xohlasangiz ochib ko'rasiz. Kod mana o'z tepasidan ham turibdi mana. Kod 466212. Qo'yamiz mana bu yerga. 466212 deb adashmasa mana bu knopkani bossangiz mana kirgan narsalar turadi, shu holatdan ko'rsangiz bo'ladi. 212 ekan aha. 212. Parol yarating. Yangi parol qo'yasiz, o'zingiz xohlagan parolni. Oltita raqamdan iborat bo'lishi kerak ekan. Barmoq kirish uchun foydalanasizmi? O'tkazib yuborish kerak emas, ya'ni yuzimizga yoki ism qo'yasiz, xohlagan o'zingizning ismingizni. Qo'ydik. Bank kartasi bilan bog'lang va 5000 so'm bonusga ega bo'ling deb turibdi. Karta qo'shish mana pastga turganda. Telefon raqam. Karta raqami birinchi yozasiz. Karta raqam qo'ydik. Mana nimamiz? Muddatini qo'yasiz, pastda telefon nomeri, ulangan telefon nomeri.
Telefonumu koyduk. Karta qo'shish degan knopkaga bosamiz. Yani zagusga 5 xonali kodni kiriting. Ha, mana SMS yuborilar ekan. Yigirma üç, 308. Hatalı 101'de. Nega hatalı 101 adam? Kod notu ortaya mi? Mana SMS'den keyin kodni qo'ydik. Kartamız ulandı. Saqlash qilamiz. Joylashuv bilan xohlasangiz o'tkazib yuborish. O'tkazib yuborish qila qolamiz. O'tkazib yuborish. Rasm tanlash, o'tkazib yuborish kerak emas. Rasm nima kerak bizaga? Mana boshqa narsalarga ham paynet qilsangiz bo'lar ekan. Mana aloqaga bosamiz. Rakam tanlash. Hozir ko'rib chiqaylik. Mana bu hali birinchi marta kirishim. Mana kompaniyalar chiqib turibdi. Barchasiga bosib ko'ramiz. Moliya, internet, mana mobil aloqa. Mobil aloqaga kiraylikchi. Qaysi kompaniyalar bor ekan? Nima chiqmadi? İzleş. Magadır çıkmadı. Hisobman to'ldirishni bosamiz. Olu için telefon rakamı bana bir yerden doldursak bulardı. Bana rakam 33'li çıktı. Bana 33'li çıktı. Hesap doldurucu degen knopkadan çıktı. İyi tabur kalıyla. Bir yerden bana summa yazamız. Rakam yazgandan keyin. Bana tulo kartadan tulaş. Uz kartımızı tallayımız. Bir yerden bana rakam Mana yazgandan keyin uz tasavvur qiling, çıkardı. rakam yozdingiz bu yerga. Mana 33'lik palonchap stoncha. To'lash summasini yozasiz mana pastidan hech bo'lmasa 10 ming yoki 20 ming Eng so'm. kami 10 ming so'mdan 30 million Ha. so'mgacha to'lasa bo'ladi. Eng kamida 10 ming so'm ekan, to'lovi 500 ming so'm tashlay olmaysiz. Keyin mana nomer yozdingiz, bu yerga summani yozdingiz. Karta istalasiz, Visa kartani olasiz ham bo'ladi. Humo karta mana turibdi, Uzcard. Biz Uzcard to'ladik. Uzcard tanlaysiz. Hisob to'ldirishga bosasiz mana hisob to'ldirish. 0% komissiya. Uzluk olmasa ki ben 0% komisyon yazılgan. Hesap tutulduruşa basarsız. Ve şu bilen uşa 33'lik kampanyaya geçişadı. Hürmetli kuzatı uçuyla, abone olup koyuyla videomuz manzur bulgamız elbette lek. Kolla kuvvetli yasala digamı bittemiz. Sizler bilen Kamil Keşkanalı King video roliklerde kuruş günce hayırlaşıp konamız. Hayır, sağ olun, selamat bulun.